Oyi! Meni sharmanda qilganingiz bilasizmi hozir? Bolam, uzr. Ko'chaga chiqmang deganman men sizga. Nimaga ko'chaga chiqib yuribsiz yana? Shunchaki do'konga chiqdim, bolam. Menga qo'ng'iroq qiling deganmanmi? Necha marta aytganman, nimadir kerak bo'lsa menga telefon qiling deganman. O'qishimga ham bormang deganman. Kechirasan, bolam. Yana kechirim so'raydi. Mendan uyalishingni bilganimda, or qilishingni bilganimda bormasdim. Shunchaki kecha mandarin yegim kelyapti deganing uchun juda ko'p ololmadim, lekin ikkitagina bo'lsa ham seni ilingandim, bolam. Seni bu yoqda o'tirganingni bilganimda chiqmasdim, qaramay o'tib ketardim. Men seni dunyoga keltirib o'qitdim, ilm olsin dedim. Menga nasib bo'lmagan hayotni ko'rsin dedim. Meni kechir, bolam. Meni kechir. Senga munosib ona bo'laman. Oyi, siz meni kechiring. Shu yerdayam meni o'ylabsiz, oyi. Kechirasizmi? Kechirasiz.